Men Berdiyor Murodjon Muhammadovich, Navoiy viloyati, Xatirchi tumanida, Tamomari mahallasida tug'ilganman. Shu bir 5 yil, 10 yil qiynalib, men qiynalib yurib, oxiri Xudoga ming qatla shukur, Navoiy viloyat urologiya Shodiyev boshchiligidagi, Shodiyev boshliq urologlar boshchiligidagi operatsiyani boshimdan o'tkazdim. Xudoga shukur, 4 kun yotib, mana o'zim mustaqil siyyapman. Hurmatli vatandoshlar, shu yoqqa bu yoqqa shu uni qilib, Toshkentlarga borib kelib, urologiya markazlariga borib, ancha qiynalib, sovuqlarda qolib, oxiri Xudoga ming qatla shukur, shu Navoiy viloyatidagi yuqori texnologiya menim operatsiyasini o'tkazdim.